Assalomu alaykum hammaga, qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman yangi videorolikimda. O'sha bugun va'da qilingan santexnika jihozlari mana hozir ko'rib turganlaringiz bu videomizda dushovoy kabinalari. Mana misol uchun o'zini nimalarini sizlarga e'tiborlaringizga havola etamiz azizlar. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Bundan keyingi videoyimizda xohlasa santexnika jihozlari Ariston trubalar shunga o'xshagan paletli trubalar narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bu videoyimizni boshlaylik do'stlar. Hop, bir boshdan boshlaydigan bo'lsak, mana shu o'ng tomondan yurib o'ramiz. Bu dushovoy kabinamiz qanaqa xususiyatlari bor, narxi necha bir? Qattiki, nima deyalamiz endi? O'zimizda. O'zimizda ishlab chiqarilgan, yana? Narxi necha pul buni? 4.200.000 bahosi tushirib, 4.200.000 narx aytilyapti, tushirib kelishtirib beriladi. Bunga bitta Ariston qo'ysa bo'ldi, boshqa jihozni kerak yo'q, hojati yo'q. Xudo xolasa. O'zi tayyor ekan. Xo'p, keyingisi. Bunisi cha sivilizovaniyroq ekan-a bu. 4.200.000 dedi bunisi. Mazmunlari mazmunlari lyuks. Ha, birga bir lyuks bu. Buni narxi necha pul? Bu 5 million. 5 million narx aytilyapti, kelishtirib beriladi. Bunda ham o'sha bitta Smith titl bor ekan. U kinokalarda nimalar, qanaqa xususiyatlari bor endi uni? Ligrovka qilish mumkin? O'rnidan lupa bo'ladi. Ha, galagin bo'lib yonadi. Xo'p, keyingisi 4.200.000 ekan-a bu yerda. Yo, boshqacharoqmi? Bu birga biri chuqur vannali. Ha, birga bir. Ha, vannasi chuqur bo'ladigan buni. Buni 4.600. Bu 4.600 metdan ham suv chasib. Del massajlari bor. Del massaj bor. O'shaga turib nima qilsa massaj qiladi u. Buni narxi necha pul deding? 4.600. 4.600. Endi yetkizib berish xizmatlari bormi bizda hozir aka? Farg'ona shahar ichiga 5 platni dastavkasi bor. Boshqa joylarga kelishilgan holda dastavka qilib berilaveradi. Xo'p, bu vannani o'zimi yo tevasi hali qo'yilgan yo'qmi buni? Vannani o'zi. Qanaqa vanna deydi buni? Akrilik. Akrilik vanna ekan. Xo'p, narxi necha pul buni? Xo'p, razmeri 1.10. Bir 1.10ga 1.10. Xo'p, narxi 950 ming so'm kelishtirib beramiz. Bu kichikroq ekan-a mana u? 80 ga 80. 4 burchak variant. Vannasi ham chuqur bas ekan. Bel massaji boradan ekan bu ham. Smith titli bor, uni boshqaruvlari oynay bor, tevadan ham. Uchala Ariston bilasiz, tayyor narsa. Buni narxi ham 4.200.000 kelishtirib beramiz. 4.200.000 kelishtirib beramiz. Xo'p, mana bu yerda ichki ko'rinmaydigan aynakligi bor ekan. Bu endi hali общественный joylarga qo'ygan shekilli bu. Prostoy. Prostoy ekan. U devorlari bo'ladimi buni yo? Devori bo'lmaydi. Devori bo'lmaydi. O'zi devor qilib qilinadi buni. Kaselga yo plastik. Plastik qilib qilinyapti. Narxi necha pul buni? 2.300.000. Tomi ham bo'lmaydi buni. Mana shu turishi xullas. 2.300.000 so'm ekan. Qoyanni o'zi qilib olaman deganlarga byudjetli variant. Mana bu yerda bitta allambalosi bor ekan, chuqur vannali ekan bu. Smith titli bel massajlari bor, sveti ham ajoyib simpatichni ekan. Buni narxi necha pul ekan? 4.600.000. 4.600.000 so'm. Ariston ulanadi, kanalizatsiya ulanadi, tayyor bu narsa. Minus 90'a 90. Çukur var değil mi? Sayaz tadrolü diyen bu. Hala ben tadrolü için verilmedi. Sayaz diyen bu. Nahları da kal. Bu yan 4.600.000 ne? 4.600.000 değil mi? Bu ne yan bir mesajları var ya. Lüks. Lüks kısa bile. Radyo telefonla bile basıyorum bunu. Radyosu o'zida bormi endi o'zimi? Ha, metanigrofka qiladi-da uni.
Bluetooth çerez Bluetooth ulaş mümkün ekan. Ovozni boshqarish. Biz o'sha akamiz aytganlardi, rostda ham lüks ekan. Bu mana devorlar tomi yo'qdi, to'r burchak ekan bu. Bu kattaroq ekan. Nechiga necha bu? 80 ga 120. 80 ga 120 ekan. Siz kengroq xohlaganlarga, uyida joy kengroqlarga mashinasi yaxshi ekan. Bu necha pul narxi? 2 million 800 000 so'm narxi ekan. Aynalari ham o'sha ichi ko'rinmaydi yo'qdi. Ishlangan ekan. Bu 90 ga 90. Oynayib yugintir ekan. Bu necha pul ekan? 2 million. 2 millionni o'zi ekan. Burchagiga plastik qilib turib, Ariston bilan smestitir ulasa. Xo'p, bu narxni ko'rganingiz bilan bir xil ekan bu. 80 ga. Ha, 80 ga 1 bu. Uni 120 ni ko'rdingmi? Mingdan oldingiz, bunisi 80 ga 1 ekan. Juda yaxshi qadrlanmaganga o'xshaydi. Ha, bu narxi nechta bu buni? 2 million 400 ming so'm. Bu lüks radiosi yo'qdan ekan bu. Bu prostoy ekan. Ammo nimasi keng ekan. Nechiga necha bu? Narxi nechta bu deydi buni? 4 million 800 ming so'm ekan. Lüksi endi faqat radiosi yo'q ekan. Smith titrlari bor. Mana eng oliysiga o'xshab turibdi ko'rinishidan. Qattiki? Ha. Ha, to'ydan kelgan ekan. Bu nechiga necha qana xususiyatlari bor, bir aytib o'tinglar buni ham aka. Birga bir. Chuqur vannali. Pulkalari ikkitali. Ha, shampun quyadiganlari ham bor ekan, bel massaji bor ekan. Ayağı masajı var ekan. Ha, tuvalet ham jumrayi var ekan. Nihoyatda sharo imkoniyatlari keng ekan. Buni rosa maqtadi, narxini aytaylik endi buni. Buni 7,5 million. 7,5 million. Kelishtirib beramiz, kami bor. Bunisichi ekan. 85 ga 120 li lüksdan ekan o'sha. Lüks deganimizda endi hamma imkoniyatlari bor ekan o'sha. Multimediyasi bor, bel massaji bor. Hamma xizmatlari bor ekan. Buni narxi nechta bilan ekan? 7 million ha bu. 7 million. Kami bor narxlarda aytyapsiz. Bu narxi ko'rsatganimizni kattaroqmi bu yo? 1.10 ga 1.10 li ha bu. Katta razmeri ekan. Buni narxi nechta bilan endi? 8,5 million ha, 8,5 million. So'm kami bor, bog'olasa. Bunisi bel massajlari bor, multimediyasi yo'q. Chuqur bo'lsak ham, annasi ham. Buni narxi nechta bilan ekan? 4 million 600 ming. Nariyada ko'rsatdi adashmasam deydi, ha? Sayoz vannaligi ekan. Xo'p, mana bu yerda yana bir turi bor ekan, buni ham ko'rsatamiz. Bu ham Xitoydik, ha? Bu ayaq massajlar o'zi Xitoydan kelgan shekilli. Ayaq massajlari ham bor ekan, bu xolasi. Yetti million bahosi ekan. Ko'rib turganlar endi nihoyatda chiroyli. Uyni bir burchagiga qo'yib olinsa. Multimedialari ham bor ekan. Bu ham prostoy ekan, u. Sayoz vannali ekan. Buni ham lüksi bor. Ha, buni ham lüksi bor multimedialigi. Bu narxi nechta pul buni? 4 million 800 ming so'm ekan. Shu ham kengini. Yaxshi narsa ekan. Xo'p, mana. Kirib ko'raylik. Xo'p, bunisi nechta pul ekan? Narxi qanaqa? Turgan nimasi? Sayoz vanna, bel massaji bor ekan. Multimediyasi yo'q ekan, xolos buni. 4 million 400 ming so'm ekan. Birga birli. Xo'p, endi nima edi-da, mana bunda ular ko'rsatilganlari. Prostoy bo'lsa lüksi bor, lüks bo'lsa prostoy bor. Hammasi bor, ha. Endi nima edi-da, vannalar bor ekan, tummalar bor ekan. Bu nechta pullik narsa ekan, buni
85 santimetre ki yani 50 olalım bunlar. Yani 50 ki hoş oturup işte. 45 tane yukarı var. Bula şimdi haklayan variantlarda satılıyor. Halesi ünvenliği bile, halesi tümben oldu. 50 santimetre, 55, 60, 65, 70, 75, 85. Her hal santimetreliler buluyordu bunu. Narhan espri bu ne ki? 1 milyon 300 bin son. Kime bar narhlar ne diyor bize bize? O vannalarımız var eken. Bu kana materyalden işlengen. Kattiki lasası yapın. Vannalar haması akiri. Akiriyle eken hop. Razmeriye karab nahlar belgelenir. 1.70-850. 1.70-850 min son. Tümbe bu kaltar ağa eken ha bu. Bu kaltar ağa eken. Bu ne çipil bu kaltas hop? Yo bu mesela hani razmerini mondan munga terazmeri var sunmaları bundan munga çada ayeti versiyen böyle olur. 55 50 55 800'dan 55 koşulu gitti olur. Ha 50 minden koşulu gitti olur 5 cm'ye. Hop bana bunu ayeti ot diyor yüzden de ayağda kör oğlum. Bu akrili bir var mı? 1 metreli. 1 metre bu. Narhı ne çıplı bunu? 820 min so'm. 90'ga 90. Nariga 90'ga 90 bor ekan. Bunisi nechta? 750. Bunisi 750. U yerda kattaroq bor ekan mana. Parus. Ota nima deyiladi? Parusman. Parusman, yelkan degan ma'noni anglatadigan. Manniki 950 min so'm. Mana endi aytib o'tilmagan narsalarni akamiz telefon nomerlarini qoldiramiz, xudo xolasa. Bağlanıp to'liq ma'lumotlarini olishlay mumkin azizlar. Keyingi videorolikda xudo xolasa aytib o'tganimdek Ariston va boshqa santexnika buyumlari narxlarini sizlar tanishtirib o'tishga harakat qilaman azizlar.